بمناسبة ذكرى يوم الاستقلال في أوزبكستان الموافق الأول من سبتمبر Men bugungi quvonchli voqealik munosabati bilan butun o'zbek xalqini va uning prezidenti Mirziyoyev janobi oliylarini chin qalbimdan muborakbod etaman. Men O'zbekistonga bir necha marotaba kelib, uning hayoti bilan tanishish sharafiga muvaffaq bo'lganman. Tashriflarim, taassurotlari va kuzatuvlarim haqida bir qator risola va maqolalar chop etilgan. Ushbu nashrlarning so'ngisi O'zbekiston va Islom sivilizatsiyasi manbalari nomli kitobdir. Bugungi kunda O'zbekiston dunyo davlatlariga ochiq bo'lgan mustaqil dunyoviy mamlakatdir. O'zbekiston qisqa vaqt ichida mintaqada barcha qo'shni davlatlar bilan hududiy va boshqa muammolarni hal etishga muvaffaq bo'ldi. Bugungi kunda O'zbekiston qisqa tarixiy vaqt ichida sanoat va qishloq xo'jaligida ulkan yutuqlarga erishdi. Men O'zbekiston xalqiga, uning rahbariyatiga davlat va millat taraqqiyoti yo'lida yanada katta zafarlarga erishishini tilab qolaman.